Assalomu alaykum. Xo'p, mana 9 talisli shishali vitrina ishni. Ana endi ishlashlari ishlab turibdi hozir. Oynalari. Xo'sh, mana bu yerda elektromexanizmi. Hani kerak bo'lsa 223 tok bor ekan bu switchlari mana. O'chirdik, chiqib yoqdik. Mana ichlari 3 dan 9 ta list ketadi. Mana switchlari, ichlari, hamma narsasi. Oynalari. Hamma narsasi bor. Va bunisi ikkinchisi. Zakaz oluvdik. Xudo xolasa hozir tayyor bo'ldi. Faqat germetikalarni surtganimizdan keyin skotchlab qo'ydik. Mana bunisi ham shu. Mana. Xo'p, metr. Mana endi ko'raylikchi. Hozir. Mana metr ishladi. Tort, pastga. Qaniki yerga tegiz. Mana 1.37 ekan balandligi. Endi nark tomoniga. 1.37 ga 1.45 bo'lyapti. Ini 70 ishla. Ini 70, 220 ga 2 kilovat, общий 9 ta listlik, 9 ta list ketadi. 45 ga 70 list qo'ysangiz bo'ladi. 40 ga 60 ham tushadi. Hammasi tushadi. Tellari yaxshi qimmat tendan qo'yilgan, nержавейка. Mana tagida mikrovalnovka qo'yilgan joylari ham bor. Mana endi biz kelganimizda mana bemalol klient bilan общение qilaveramiz. Bemalol ko'rinadi. Ja baland emas. 1.37 bo'lsa. Hozir ishlab turgan holda ham turibdi. Bemalol mana. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar. Oldilarida mana miyaqki balonlari, ikkosida ham 4 ta miyaqki balon qo'yilgan, oldilari tormozli. Hop, yana nimasini tushuntiramiz. Ichida svet, hamma komplekti bor.